efirni kayfiyati qanaqa bo'lishi keladigan mehmonga nihoyat. Albatta, juda katta. Hozirgi san'atkorimiz qo'rqmasdan afsonaviy san'atkor deb aytsak bo'ladi, chunki uzoq yillar sahnada turib, bir maromda turib, muxlislarning kayfiyatini ko'tarish, muxlislar armiyasiga armiya qo'shish hamma san'atkorga ham nasib qiladi. Albatta. Demak, hozir navbatdagi san'atkorimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, ustoz san'atkor, siz biz uchun sevimli bo'lgan, qadrli bo'lgan inson Sobirjon Mo'minov. Bu jahon pastu balandur, boq oyog'ing ostiga. Boshga mushkul tushsa-ga, chin do'stlar teng qayg'urar. Temurdekka alla aytgan onamsan, egilgan qalam qoshing, rom qilgan qora soching, egilgan qalam qoshing, nurumurli sirdoshing bo'lib qolgim keladi. Ey so'zi shakar, ey so'zi shakar, qandu asal lablar navot, ko'zlar ohu, tishlar durdona go'zalsan. Mushtoq etmagil meni buncha vaslinga, ey voh, bo'ldi bas endi bo'lmanga hamxona go'zalsan. Qizlar ichida, qizlar ichida san o'zi birdona go'zalsan. Yo'qdir o'xshashing yakka-yu birdona go'zalsan. Yo borolmayman sira, yo qololmayman sira, hayqirolmayman sira unsizligimdan. Masling hayoldan ketmas, sensiz tonglarim otmas, hijronga kuchim yetmas. Sensizligimdan, yolg'izligimdan. Efirni kayfiyati qanaqa bo'lishi keladigan mehmonga nihoyat. Albatta, juda katta. Hozirgi san'atkorimiz qo'rqmasdan afsonaviy san'atkor deb aytsak bo'ladi, chunki uzoq yillar sahnada turib, bir maromda turib, muxlislarning kayfiyatini ko'tarish, muxlislar armiyasiga armiya qo'shish hamma san'atkorga ham nasib qiladi. Albatta. Demak, hozir navbatdagi san'atkorimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, ustoz san'atkor, siz biz uchun sevimli bo'lgan, qadrli bo'lgan inson Sobirjon Mo'minov. Mana ular, mana. Yuragim bandidir jam bo'lur ayxon, oftobga bag'rini keng ochgan ayvon. Xumorman ikki kun kelmasa mehmon. Quyoshi o'xshaydi Samarqand nomga, nechun ta'zim qilmay O'zbekistonga. Ko'ngillarda bug'doy tergan sen masmun, erkalatib ulg'aytirgan sen masmun. Non tuz hamda zabon bergan sen masmun. Boshim eksam boshim yetar osmonga, nechun ta'zim qilmay O'zbekistonga. Boshim eksam boshim yetar osmonga, nechun ta'zim qilmay O'zbekistonga. Temurdekka alla aytgan onamsan, insonga nechun ta'zim qilmay
O'zbekistonga bola buni qo'llaringdan tutganman qorog'ingni ko'zlarimga surtganman qayga borsam qadring bilib yurganman jahonga nechun ta'zim qilmay O'zbekistonga quyosh o'xshaydi Samarqand nomiga nechun ta'zim qilmay O'zbekistonga boshing san boshim yetar osmonga nechun ta'zim qilmay O'zbekistonga Ana, assalomu alaykum. Fabrika omonmisiz? Salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Marhamat, marhamat, marhamat. Qani, qani, keling, keling ustoz. Keldik mana. Bir piyola choy ustida suhbatni davom ettiramiz. Tel tomoshabinlarimizdan so'rasha olasizda juda kutishgan, anchadan beri kutishgan. Assalomu alaykum barcha bizni tomosha qilib turgan Zo'r TV kanalini ertalabdan salom ko'rsatuv muxlislari. Sizlar bilan yana diydor ko'rishib turganimizdan Yaratganga hamdlar bo'lsin. Juda ham minnatdormiz, xursandmiz. Bugungilik kunni chorshanba tongini Ahrorjon, Zahiraxon, mana Mashrabjonlar bilan sizlarni imkon qadar ko'nglingizni ko'tarib, dilingizni xushnud qilish harakatidamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz keldingiz, ko'tarlardi kayfiyatlar deydi. Umuman tel tomoshabinlarim hozir, ana Sobirjon bo'lib chiqdi. Nimaga bu insonni yuzlarida ajini yo'q, nimaga qarimayapti degan savollar hozir ketma-ket bo'lar. Kasbiy to'liklar ham xijolat bo'lyapti hozir bizni ko'rib turib. Sababi muzlatgichida ichida yashasalar kerak. Yo, endi insonni tashqi ko'rinishi qanaqa bo'lsa, albatta odam ichki dunyosi bilan bog'liq. Albatta. Ahrorjon biladi. Sobir akam, va yana bitta narsa bor, uzr gapingiz bo'ldim. Albatta ichki dunyosiga bog'liq. Hamda oila a'zolariga ham bog'liq bo'lar ekan, inson yosh bo'lib yurishi. Juftiga bog'liq ekanda. Sobir akam hayotdan zavq olib yashash yaxshi ko'radigan inson. Haqiqatan ham oilasi juda ham go'zal, farzandlarining tarbiyasi juda ham go'zal. Men nimaga unaqa ishonch bilan gapiryapman? Chunki men Sobirjon Mo'minov bilan uzoq yillar birgalikda hamkorlikda ijod qilganmiz, xalq xizmatlarida birga yurganmiz va o'z ko'zim bilan ko'rganman hammasini. Qiyin paytlarda. Haqqim bor deydi gapirishga. To'g'ri, juda qiyin paytlarda. Qiyin paytlarda. Men hozir bir xil do'stlarimizga aytamanda. Sal haligi tanilib, xalq ichiga kirib, davlat ishida ishlayotgan paytida aytaman. Qanaqa ekan, hamma bilan murosai madora qilib ishlash oson ekanmi, qiyin ekanmi? Desam, qiyin ekan deydi. Men ham o'shaqa paytda sizlar bilan birga yurgan paytimda rosa qiynalganman. Bir tomonda sizlar, bir tomonda boshqa narsalar deb. Shunday, shunday. Shuning uchun Ahrorjon bilan ham juda mashaqqatli period deymiz-ku. Shunday, shunday. Jarayon, o'tish davrlarida juda ham ko'p birga yurganmiz, keyin juda ko'p davlatlarga ham birga borganmiz. Birga borganmiz. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston degandek. Yo, mashaqqat paytlarida Ahror aka sal to'lachiroq edi. Hozir mana yaxshi paytlar kelib, ertalab salom kelganda ozib ketgan, bilmayman nimaga. Juda mehnatkash yigit Ahrorjon ham. Bilamiz yoshlik. Albatta. Harakatchan, mehnatkash, ijodkor bola. Oilasiga ham juda tirishqoq har tomonlama. Mana rahmat. Meni maqtamang, bularni ham maqtab qo'yish. Ha, bu buyoq kishini maqtaymiz, ana yuzlarida ajin yo'q, kimda ham. Yo'q, men bir narsaga haliga hayron qolardimda, mana Sobir aka bilan yurib, endi boshqa san'atkorlarda ko'rmaganman-da bu narsani. Ya'ni misol uchun biron bir san'atkor bitta mahallaga keladigan bo'lsa, endi mahalladagilarda shunaqa gap bo'ladi, endi boshqa odam olib kelaylik. Bu odam endi hali keldi, keldi, hamma ko'rdi buni. Lekin Sobir akamda shunaqa bir odat bordiki, shunaqa bir xislat bordiki, biron joyga borsa, ana shu joyi hududda odamlar yaxshi ko'rib qolardi, qayta-qayta chaqiraverardi-da. Qayta-qayta. Mana shiorim bor edi, aytib berardim bularga. Bitta kelgan joyingizga 10 marta kelmasangiz, значит siz ishingizni ustasi emas. Bitta kelgan joyingizga 10 marta qaytib taklif qilsa, siz o'sha yerda ko'nglini olgan va o'zingizni ishingizni mutaxassisi puxta mutaxassisi demak hisoblanasiz dedim. Shuning uchun bular yana o'sha mahallalar. Yana o'sha. Yo, Mashrab, mana men bitta narsa aytib berdim. Mana Zahidaxon yangilik qilish kerak-ku. Har borganda yangilik qiladi. Yangi gap gapirishim kerak. Men qiynalardim-da. Mana bugun bu odamniki keldim, ertasi kuni qo'shnisiga kelardik-da. Hop, ikkinchi kuni ham, uchinchi kuni yana o'sha mahallaga borgandan keyin odam qiynalib qolardi. Bir kun juda ajoyib holat bo'lganda, o'sha Sobir aka bilan bitta xonadonga bordik. Endi har kuni o'sha mahalladamiz.
Alik har kuni alik baland avjulan gap boshlayman. Ha ha, men xuddi o'sha. Aytdim, bugun endi sal o'zgaray, endi odamlarning joniga tegdim shekilli, endi har kuni shaq kelaman. Bugun jiddiy olib boraman, akademik uslubda olib boraman dedim-da. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Assalom deb boshlasam, to'yda gas kelib turib nima deydi? Ha, deydi. Boylanikida baqirasan, kambag'allikida sekin gapirasan. Qaytadan boshlama, meni qiziqtirmaydi. Ana aynan shu narsalar uchun chaqirishardi-da, shu hali yoqqani uchun. To'g'ri. Qo'shiqlar ham o'sha bitta joyda ijro qilayotganingizda har doim yangi qo'shiq qilib borardik. Har safar yangi qo'shiq ijro etilmasdan iloji yo'q. Chunki u bitta mahallani ichiga boradigan bo'ladigan bo'lsangiz, bugun eshitgan odam ertasi kuni qanaqadir bitta, ikkita yangilik eshitmasa bu ijod qilmas ekandirdi-da. Ustoz, boya gapingizga haligi o'zisini o'z ishini ustasi qayta-qayta umrni chaqiradi deydi-ku. Mahallaga ko'p chaqirardi, men mahalladan chiqmasin. Demak, men o'zim. Albatta, yo'q. U mahalladan emas. Boshqa joydan, ana shu territoriyadan boshqa yoqqa haligi yaxshi qiz mahalladan ortmaydi. Oyay. Meni ham qo'yib yuborishmagan ekan. Yaxshi odam bo'lgan ekan. Ya, masalan, har joyga borganingizda qaysi davlatga borishingizdan ham qat'iy nazar. Albatta. Agar o'zingizni ishingizni puxta ijodkori bo'lsangiz, albatta talab bo'ladi-da. Bitta ko'rganda ko'ngli qolib, qaytib boshqa odam olib kelaylik deydigan bo'lsa, bilingki, ko'pchilikka yoqmabdi. O'shanda saqlanish kerak. Hozir endi uzr ustoz, bizi bo'ldim. Talab hamda sifat haqida gap ketganiga bir savol bermoqchiman. O'zi savol emas, bir ani fikringizni bilmoqchiman ustoz. Qarang, mana hozirgi paytda juda ko'p, mana menda yoshman, lekin baribir to'y hashamlarda, shou biznes olamida, konsert dasturlarida ko'p kuzataman. Juda ham kamchilik odamlar qani shu yerda o'zida jonli aytib beringchi desa aytib bera oladi. Aksariyat hollarda, hattoki men shunaqa narsaga guvoh bo'ldimki, ustoz san'atkorlarning orasida ham yo'q, bugun sal tomog'im og'riyapti degan. Nimadir deb bahona qo'yadi, lekin gapirganda xasta ovozga o'xshamaydi-da. Shunga ba'zida men hayron qolaman. Sabab nimada bu? Shu kasbni tanladi. Demak, aytish sabab sizni jonli aytishingizda sizga non qolmadi deb u aytdi. Chunki mana misol uchun doktorni aytaylik yoki bo'lsam xirurgni aytaylik. Xohlagan paytda ishini qilib turadi. Xirurgman, siz qani bitta operatsiya qilib beringchi, yo endi hozir anu qo'lim sal og'riyapti, kayfiyatim yo'q deb bahona qila olmaydi-da. Zahiraxon, savolingizni tushundim. U narsa bilan ovozni farqi bor. Ovozda shunaqa narsaki, mana ovoz bilan ishlagan o'zingiz ham bilishingiz kerak bu narsani. Yaxshi uxlamasangiz ovoz boshqacha chiqadi. Tongda agar mashq qilmasangiz xirib bilan, ya'ni tagida g'irr degan narsa bilan chiqadi. U sizni ko'yingizni to'ldirmaydi. Qorin to'q bo'lsa ham ovoz boshqacha chiqadi. O'ta och bo'lsa ham. Shuning uchun haligi xizmatlarga, konsertlarga borishdan oldin odam o'zini tayyorlab, keyin moslab chiqadi-da. Undan tashqari jonli ijroni agar qila olmasa san'atni yig'ishtirish kerak. Mana zo'r gap. Jonli ijroni har paytda qanday holat bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha mahoratini ko'rsata oladigan darajada ijro qilsa bo'ladi-da. Masalan, ovoz xirillab tursa ham, xasta bo'lsa ham yo'li bor-da. Xasta bo'lsa ham, masalan, xirgoy qilib chiroyli qilib ijro qilib bersa, u odamni professional darajadagi ijrochiligini bilib olsa bo'ladi. Lekin ovoz haqiqatdan dumoq bo'lib qoladi, ba'zanligi aytamiz, dumoq bitib qoladi unaqa paytlarda. Haligi ba'zilar aytgisi kelmay qoladi. Masalan, ke hozir aytsam battar yomon tomonga tortib ketishi mumkin degan ma'noda. To'g'ri, ovoz o'zgardi. Lekin men mana Sobir aka bilan yurib, endi biz ana og'ir paytlarda yurganmizda, u paytda jonli ijroga talab juda ham kuchli edi. Juda ham. Agar jonli ijro etmas, fonogramma aytayotganingiz bilsa janjal bo'lar to'yda, to'polon bo'lar. Endi klassik lirik qo'shiqlar aytmasangiz, xonandani masalan o'tirgan muxlis, mana Ahrorjon ko'rgan buni, giryalarni, Samarqand ushoqlarini maqomlardan so'raydi. Ayta olmasangiz deydi-da. Hattoki so'zini biladi-da, qayerda so'zini tashib ketishingizni ham bilib qoladi. Avjidatsiz ham bilib qoladi. Ko'rsating. Hey! Avval o'zingga bandalar qilding desiz birga aytib o'tirib, so'zini so'zmasa, agar bitta joyda noto'g'ri ketsa, mana shunaqa muxlislar bor edi.
Falan joyda ketib qolsa, to'xtatardi. Qarangiz-tas, vaqtlanda siz ham birozgina jonli ijro qilib berdingiz. Aslida maqsadim shu edi. Men bilasizmi, hali Sobir aka deb bitta narsani qissalaringizni aytib bering o'zi. Va hali bitta narsani kuzatganmanda shunaqa paytlar bo'lgan, hali shunaqa davrlarga borib qolganmiz, shu bugun Sobirjon momentni bir uyaltiramiz deydigan davrlarni ko'rganmanda. Hali qani falon ishlarni aytingchi, mamlak qilingchi deb Sobir aka to'g'ri olib o'sha odamlar rozi bo'lmaguncha, o'sha odamlar tan bermaguncha Sobiraga ham to'xtamasdi. Oxiri boyagi odamlar muxlisga aylanib qolardi boyagi. Qarsin chalib, oxirida keyin vohli ham tugamasdi. Shukr bo'lib ketdi. To'ylar juda uzoq cho'zlar. Men ham yurganman to'ylarda o'sha paytda hofizdik. Ya kuchli qo'shiqlar aytam, jonli aytardim lekin men. Hozir biz eng omadli davrda ekanmiz-da. Yo, hozir o'yinchi ostimshi mens tufligingiz loy bo'lmayapti. Hozir shunda kirib chiqib kelyapsiz. Hozir ssenariy loy, yangi tufliklar kasim shunda kiyib, yarimigacha loy, haligi agorotlar deymizmi? Hozir Sobir gapingizni bo'ldim. Zahidaxon, mana hozir ham ko'rib turibsiz, haligi Sobir aka ruschasiga aytganda, hali igolchkada kiyinganda, o'sha paytda ham shunaqa edi. Dalaga boramizmi? Fermer to'yiga boramizmi? Chang bo'ladimi? Chang bo'ladimi? Sobir aka o'sha sahnaga chiqishdan oldin, davraga chiqishdan oldin shunaqa kiyinardiki, xuddi xalqlar do'stligi saroyida chiqayotgandaqa kiyinardi. Odam tanlamasdi. Davra ajrandalarga ham shunaqa qarardi. Ha, talab shunaqa bo'lardi. Sozandalarni ham bir xil kiyintirardik, mana ahrojon. Talab juda ham qattiq bo'lardi. O'sha chang to'zon bo'lsa ham bo'laveradi degan narsa yo'q edi-da. Bularga bo'laveradi degan narsa yo'q edi. Hammaga bir xil munosabatda shunaqa bir xalqqa bo'lgan hurmat, muxlislarga bo'lgan hurmat albatta birinchi darajada bo'lishi kerak. Tasavvur qiling, mana Toshkentdan yo'lga chiqdik, Qashqadaryoga bordik. Orada xo'p, aytaylik 5 soat, 6 soat o'tdi. Sobir aka uyda soqol olgan. Yoqqa borib davraga chiqishdan oldin yer soqolni olardi-da, men qoy qolardim-da. Shu darajada. Orada 6 soat vaqt o'tgan xolos. Lekin muxlisga bo'lgan hurmatni ko'ryapsizmi? O'sha to'yxonaga bo'lgan, to'yni egasiga bo'lgan hurmatni ko'ryapsizmi? E'tibor ko'ryapsizmi? San'atkorlarni titulni ushlab turadigan, san'atkorga bo'lgan hurmatni shakllantirgan san'atkorlarni. Madaniyat xodimi kiyinishida ham, gap so'zida ham, turishida ham, soqolida ham, sochida ham madaniyat. Bilimida ham, ilmida ham, zukkorlikda ham, notiqlikda ham, hamma narsada. Albatta. Xalq qarsak chala oladigan darajada va o'sha 1 metr yuqori sahnada turishga loyiq darajada bo'lish kerakda. Sizda hali qo'shiqlaringiz bo'lardi, biz eshitardik va to'yda ijro etardik-da. Alloh rahmatsiz Azizxonimni yozmayotib avlaydi. O'sha Xorazmga kuyov bo'ldi. O'sha onangizga kuyov. Onangiz. Voy, olib ketdi. Biz o'sha xorazmcha qo'shiqda aytardik-da, keyin o'zlarida aytmayapsan deb, u paytlarda mini disk bo'lardi. Aslab, men uni juda ham ko'p marotaba kuzatganman. O'sha aynasi o'sha voy bo degan ashulalar mashhur bo'lgan paytda men bir 20 ta odamdan ijroni eshitganman. Hech qaysi bir maromiga yetkazib aytib bera olmas. O'zlaridan ham necha marta so'raganman. Sobir aka nimaga boshqalar aytsa o'xshamaydi. Mana birovni ashulasini birov aytadi, hamma maza qilaveradi, lekin sizning ashulangizni nimaga o'ziga o'xshab ayta olmaydi, sizga o'xshab ayta olmaydi deb juda ko'p savol. Lekin o'sha to'ylarda ba'zi shu so'rardi, o'sha ishqim tushdi senday go'zal nozaninga, yo'q demagin kuyov bo'lay xorazim. Men aytardim, qayta-qayta aytardim. Biz jonli aytardik. Mini diksa faqat minusovka ketardi o'sha paytda. Men bunda 3 tasini qo'yib olar, apparat aytardik to'yda. Aytardim, yana oxiri jonga tegadi. Qiyinda, qiyin edi-da. Mayda nolalar bor edi-da. Sobir aka o'sha narsani boshqalar chiqarib bera olmadi. Men faqat Anvar akaniki to'g'ri aytardim. Salayevtiga. Qo'shiq qilinayotganda o'sha professionalizmga baribir e'tibor berilmasa, u haligi davriy qo'shiqlardan bo'lib qoladi-da. Shuning uchun imkon qadar yengil, oson yetadigan qo'shiq qilsangiz ham, o'sha yerda bir pochirkingiz, ya'ni imzoingiz bo'lishi kerak, o'zingiz yo'nalishingiz, uslubingiz qolishi kerak deb o'ylaymanda. Endi juda ajoyib. Mana hozir eng ko'p beriladigan savol shu, mana siz haqingizda gap ketadigan bo'lsa, Sobirjon Mo'minov qayerda, Amerikada yashayaptimi, O'zbekistonda esa eng ko'p beriladigan savol, o'zingiz ham joyingizga tegib ketgan bo'lsa kerak. San'at ahli qayerda taklif bo'lsa, istak bo'lsa, o'sha yerda xalqimizning xizmatida doim tayyor. Mana bu yoqda xizmatlarimiz bo'lgan paytda, bu yerda, u yoqda bo'lgan paytda, u yoqda. Endi u yoqqa ham borib kelishimizga sababni aytganman. Bolalarning o'qishlari, ishlari tufayli ularni yolg'iz qo'ymaslik uchun ota-ona doim nazorat qilib turish kerak. Chunki yosh bolani chaqaloqligidan katta qilib, uni yoshligidan bilasiz qanaqa o'qitib, qanaqa o'qishlariga, bilimlariga e'tibor berardim. Shunaqa o'qish bilimlariga e'tibor berib turib, katta bo'lganda o'zini yolg'iz qoldirsangiz, har qanday narsa ta'sir etib qolish ehtimoli dan saqlat. Shunday. Tirish uchun Allohning izni bilan o'sha
Men lekin o'sha farzandlarga bo'lgan munosabatlarni men o'zim ko'zim bilan ko'rganman, chunki o'sha uylarda yig'ilardik-da biz to'yga ketishdan oldin uylarda yig'ilardik. Yig'ilib bitta taomda hamma o'sha yerda ovqatlanib, o'shanda men farzandlarni odobiga qoyil qolganman. Juda ham odob. Bu yerda ijod qilyapman, bu yerda ijod qilyapman deya, bizda ham bitta ijod qiling, bitta qo'shiq aytaylik. Sen tomon yursam degan qo'shig'ingizni bir ijro qilib bering Sobir aka. Sen tomon yursam men shu mos ekanman aka ustoz, sen tomon. Qani taklif qilasiz, marhamat. Qancha san tamom yursam yana yurgim keladi. Kunda oy yuzing ko'rsam yana ko'rgim keladi. Qancha san tamom yursam yana yurgim keladi. Kunda oy yuzing ko'rsam yana ko'rgim keladi. Seni güzelim desam sözü asalim desam, sana güzelim desam, sözü asalim desam, küyüm gazalim desam, tarifim kam bo'ladi. Küyüm gazalim desam, tarifim kam bo'ladi. Qancha san tomon yursam, yana yurgim keladi. Oy yuzing ko'rsam yana ko'rgim keladi. O'zgani ko'zim ko'rmas, o'zga sal kabi bo'lmas. O'zgani ko'zim ko'rmas, o'zga sal kabi bo'lmas. Sandek quvonib kulmas, senla kulgim keladi. Sandek quvonib kulmas, senla kulgim keladi. Qancha san tomon yursam yana yurgim keladi. Shunda oy yuzing ko'rsam yana ko'rgim keladi. Rom qilgan qaro soching, egilgan qalam qoshing, nur nurli sirdoshing bo'lib qolgim keladi. Nur nurli sirdoshing bo'lib qolgim keladi. Qancha san tomon yursam yana yurgim keladi. Shunda oy yuzing ko'rsam yana ko'rgim keladi. Shunda oy yuzing ko'rsam yana ko'rgim keladi. Yana ko'rgim keladi. Yana ko'rgim keladi. Ustoz qo'shiqqa gap yo'q, lekin mana Sobirjon aka sizga savol. Endi mana ijodkor hamma narsadan ilhomlanadi. Mana bir hafta odam xorijga chiqib kelsa, qanaqadir bir yangi kuylar, yangi madaniyatni olib keladi o'zida xayolida, shu qanaqadir bir gibrid qilib bir ashula qilishga harakat qiladi. Sizda endi umuman boshqacha. Siz Amerika Qo'shma Shtatlarida ancha yil yashadingiz. U yerdagi muhit ko'rdingiz, u yerdagi turli madaniyatlarni ko'rdingiz. Nima o'zgardi xayolingizda? Masalan, Amerikani o'sha minus tomonlarini juda ko'p gapirishgan, lekin o'rniga oladigan tomonlari haqida, umuman sizni ijodingizga yaxshi ma'no ta'sir qilgan tomonlari haqida gapirib bering. Har bir joyini o'zini chiroyli o'rganadigan va o'rgatadigan joylari bo'ladi har bir davlatni. Albatta. Endi Amerikalar masalan rivojlangan davlatlar, juda ham o'ta rivojlanib ham o'tib ketgan desiz ham bo'ladi. Shuning uchun ba'zi siz bilan menga kerak-keraksiz joylari ham bor, kerakli joyi ham bor, keraksiz joyi ham bor.
o'rganadigan tomonlarimiz tartib, navbatda turish, mashinada, avtomobilda yurish axloq madaniyati. Ana. Dan xodimlari bilan, masalan, politsiya deydi, endi aytdi, favqulodda vaziyatlar degan narsada, masalan, ba'zan qayrilib ketsangiz ham to'xtatib asabingizga tegmasligi. Qayrilmoqchi bo'lsangiz, ba'zan o'sha politsiyaskilarni o'zi to'xtab qayrilib ol. Yordam beradi. Yordam beradi. Mana shunaqa tomonlarini ko'rib qoyil qolasiz. Navbatda turish madaniyati birinchi navbatda desa ham bo'ladi. Kim bo'lishdan qat'i nazar telefonini o'ynab navbatda turadi. Aeroportmi u, magazinmi u, ko'chadami u? Endi mana qarang, mashinada mana hamma hozir mashina haydaydi. O'rta yo'ldan ketyapsiz, ikki tomoningizda yo'l bor, yo o'ngga yo chapga qayriladigan. Siz o'rta yo'ldan ketyapsiz. O'ngga chiroq pavorotnikni yoqsangiz, orqangizdagi mashina ancha uzoqda. Oldidagini qo'yib yuborish kerak, o'zi qonun shunaqa, yoki chapga pavorot yoqsangiz, sizni qo'yib yuborish kerakda orqadagi mashina. U orqangizdan tit bosib keladi-da bizda. Men aytaman, to'xta, sen orqamda bo'lsang, men o'ngga qayrilmoqchiman. Pavorot yoqdim. Sen eng kami 3 metr, 4 metr orqamda bo'lishing kerak, meni qo'yib yuborishing kerak, men qayrilgandan keyin kelishing kerak. U bizda mana shunaqa madaniyatda hali bir-birini chiqarib yubormaslik, bir-biriga yo'l bermasliklarda ko'p eslab qolaman, u madaniyati o'rgansa arziydi. Svetoforni qizil chiroqlari to'rt tomonda, masalan, baravar yonadigan bo'lsa, endi men ichimdagini qani har kungilik oddiy aholi ko'rishi mumkin bo'lgan narsani aytyapman. Shorrahada turgan bo'lsangiz, siz to'g'riga o'tmoqchisiz, yashil yonib turibdi. O'rtadagi ogohlantiruv chirog'i va to'xtash chirog'i yonish kerakmi qizil? Shunaqa qizil chiroq yonayotgan paytda nariyoqda ham qizil bo'lib turadi. To'rtta tomon baravar to'xtab, keyin bir tomonga yashil yonadi. Qo'shimcha qayrilish chiroqlari ko'p. Qulayliklar ko'p. Mana shu narsalar masalan biz o'rganadigan tomonlar. Endi mana Sobir aka qarang, ijodingizga qanday ta'sir qildi? Chunki turli millatlar yashaydi, hindlar ham bor, turklar ham bor. Turli millatlarni har birini ijodingizga qani nima oldingiz masalan? Turli millatlarni o'zini har birini, masalan, urf-odatlari, madaniyati, san'ati bor. Ular ham o'zinikini ko'rsatgan paytda qaysi biridir ma'qul keladigan tomoni bizga masalan sig'maydi, chunki bizni o'zbek madaniyatimiz, mana shu O'rta Osiyo madaniyati mukammal bo'lgan madaniyatda o'zi, masalan, qaysi tomondanki ota-onaga bo'lgan hurmat, ustozga bo'lgan hurmat, aka-ukaga, opa-singilga, oilaga bo'lgan hurmat, izzatlar joy-joyiga qo'yib bo'lingan. Lekin endi sholi kurmaksiz bo'lmaydi. Yaxshilik bor joyda ozgina xatoliklar ham yoki bo'lmasam odobsizliklar ham bo'lib turadi. Endi buni bartaraf qilish har bir insonni qalbiga, tarbiyasiga, o'sha zehniyatiga bog'liq. O'rganadigan tomonlari ham ko'p, o'rgatadigan tomonlari ham ko'p. Lekin baribir imkon qadar biz yaxshi tomonlarini ko'proq o'rganib, ko'proq targ'ib qilsak, ana o'shanda rivojlanish bo'ladi. Har doim masalan, faqat yaxshi tomonimizni ko'rib turib, o'zimizni maqtab turib, yomon tomonimizni tuzatmasak, bizda xatoimiz bo'lib qoladi. Yoki bo'lmasam, ularni yomonlab o'zimizni yaxshi deydigan bo'lsak, u ham kamchiligimiz bo'lib qoladi. Endi men Sobir aka bir narsani aytmoqchimanki, haligi savolimni to'g'irlab qo'yay. Masalan, aytaylik, biron bir joyga taklif qilindingiz, mana Amerika Qo'shma Shtatlariga bordingiz. Endi o'z-o'zidan ma'lumki, borgan joyingizda faqat o'zbeklar bo'lmaydi, faqat O'rta Osiyoliklar bo'lmaydi, boshqa millat vakillari ham bo'ladi. O'shanga qanaqadir bir ijodingizda bu shunaqa bir haligi sintez deydimi, gibrid narsada qo'shdingizmi? Albatta, latin amerikanskiy usullar deymiz. Ana. Meksikanskiy usullar deymiz. Shunaqalarni uslublarda chalinish, mana pirkash deyiladi, bilasizlar, endi o'sha perkussiyada o'sha polni butun o'sha baraban usul chalinish, yo'nalish stillarida albatta bir mana shunaqa qilsam bo'lar ekan, bunaqa qilsam bo'lar ekan deb ijodlar qildik, o'ziga xos, o'ziga yarasha narsalar ham qildik. O'sha hali dasturimiz davomida ham ijro etamiz. Shunaqa narsalar ham bor. O'ziga xos ijodkorda har bir narsada albatta o'zini ta'sirini ko'rsatib oladigan joylari bo'ladi. Xo'p, hozir qanaqa qo'shiq ijro qilib bermoqchisiz? Nima haqda? Hozir mana endi har xil odam oynai jahonni ko'rib o'tiradi-da. Shu qo'shiqlarimiz mana navbatda hozir turibdi. Men nimani hisobga oldim? O'rta yoshli va keksa muxlislarimizni hisobga olgan holda
ularga mos ham ashula aytmasangiz kanalni boshqa yoqqa yuboradi. Shuning uchun ular bob narsa bitta aytib bering. Xo'p bo'ladi. Keyin ketidan har doimgidek o'sha shoh qo'shiqlar o'sha aytdim yangi o'sha Amerikada yurgan paytda ijod qilgan qo'shiqlarimizdan albatta ijro qilib beramiz. Hozir o'sha otalarimiz, onalarimiz choy ichib o'tirib maza qilib bitta eshitadigan qo'shiqni ularni talabiga binoan ijro qilib bersam. Boq oyog'ing ostiga degan qo'shiqni marhamat. جهان پستو بلند دور با قیاغین استگر بیلمین خویم قیاغینی تکانی استگر hayot shunday murakkab ey odam xushyor bo'l do'st deb sir aytmagin dushmanlaringni do'stiga sir aytmagin dushmanlaringni do'stiga Yaniga kelding Ey odam bir o'ylagin Sen axir inson irursan Hayvon sifat ish qilmagin Yurtiga xizmatni aylab Chorasizga kulmagin xizmatni aylab chorasizga kulmagin do'stga yordam aylagil tosh yoqsa boshing ustiga do'stga yordam aylagil tosh yoqsa boshing ustiga larni do'stiga jon kiragi bo'lsa beray mard do'stlarni do'stiga
جهان پس دور بلند دور باق آیاغین استیگر بلمین قویم آیاغینی تکانی استیگر بلمین قویم Salomat bo'ling. O'rta yoshlik va keksa ota-ona xonalarini ham ko'ngini olaylik dedik-da. Jo, ta'sirli qo'shiq ekan dedi. Hali xayollarga beritirib qo'ydi. Gap bo'lishi mumkin emas dedi. O'zi ijodkor insonlarda shunaqa qo'shiqlar ko'p bo'ladi. Yaxshi ijod qilsa ota-ona haqida, vatan haqida, baribir buni kuylamaslik kerak. Har bir mavzuga, har bir mavzuda bor. Qo'shiq bor. Lekin baribir o'sha duet yaxshi chiqqan men rosa aytganman. Ayniqsa so'zlari juda ham ta'sirli bo'ldi. Bilmayin bosma oyog'ing tikonli. Bilmayin qo'yma oyog'ing tikonni ustiga. Buni ustoz. Shior bo'lish kerakda haqiqatan ham. Sherali Jo'rayev juda ham me'yoriga yetkazib aytganlar. Albatta, biz ustozning qo'shiqlarini yangi talqinda ijro qilganmiz. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, xalqimiz sevimli san'atkori Sobirjon Mo'minovdan premyera qo'shiq Maza qilamiz, tinglaymiz. Marhamat. Qizlar ichidasan, o'zi janona go'zalsan. Qizlar ichidasan, o'zi janona go'zalsan. Yo'qdir o'xshashing yakka yubirdona go'zalsan. Yo'qdir o'xshashing yakka yubirdona go'zalsan. Tolmas seni hech bir shoir xofiz ta'rif etolmas seni hech bir shoir xofiz el orasinda bo'lib onafsona go'zalsan el orasinda bo'lib onafsona go'zalsan qizlar ichida qizlar ichida sen o'zi bir dona go'zalsan husnu jamolin xullar bir yonasan esa bir yona go'zalsan xullar yig'ilib kush ko'zitsa husnu jamolin xullar bir yonasan esa bir yona go'zalsan xullar ichida xullar ichinda san o'zi bir yona go'zalsan Qizlar ichida san o'zi bir dona go'zalsan Ey so'zi shakar Ey so'zi shakar qandu asal lablar navot ko'zlari oxu tishlari durdona go'zalsan Mushtoq etmagil meni buncha vaslinga ey voh bo'ldi bas endi bo'lmanga hamxona go'zalsan Qizlar ichida
qizlar ichidasan, o'zi bir dona go'zalsan. Yo'qdir o'xshashing yakka yu bir dona go'zalsan. Barakallah, tasanno. Xalqimizning sevimli san'atkori, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Sobirjon Mo'minov bugun studiyamizda aziz mehmoni. Mazza qilyapmiz, yayrayapmiz, yashnayapmiz. Qani, kelinglar, kelinglar, kelinglar. Mazza qildik, lekin qo'shiqqa gap bo'lishi mumkin emas. Ta'rifni boshqacha bergan ekanda shoirimiz ham. O'zbekiston xalq qahramoni Erkin aka Vohidov qalamlariga mansub. Juda ham ajoyib yozadilar bu inson. Alloh rahmat qilsin. Juda ham har bir she'rlari bir dur o'zi ham. San'at asari. San'at asari haqiqat. Zahida xonim juda chiroyli qo'shiq aytadilar, Sobir aka. Yoshlarimiz orasida juda ham mashhur. Bu bugun mana haligi menga SMS'lar kelyapti mana Sobir akani ko'rib juda ham xursand bo'ldik deb, hali katta qo'rg'ondan, hali Qashqadaryodan yoshayapti. Zahida xon ustozi oldida sal bunday bir anaqa nima deydi, san'atingizni ko'rsating, birga nimadir balki birga xirgoy qilib berarsiz. Xalqona qo'shiqlarimiz boshladik. Otmagay tog' sozandalar qani qani mikrofon mihram bo'lmasa otmagay shaydolaring gul shandan olon bo'lmasa ertalabki salom desak bilan birga ana endi birga duet aytsak bo'lar ekan. Ana xudo xohlasa, xudo xohlasa o'zimiz tushirib olsak bo'lar ekan. Mana ustoz e'tirofiga sazovor bo'ldingiz. Juda ham kutilmagan bo'ldi, lekin mani bitta savolim bor. Aynan shu farzand borasida mavzuda gapirdingiz, duet borasida ham gapirdingiz. Bir inson menga duet va'da bergan edi, lekin hali ham duet aytganimiz yo'q. Mayli, gap egasini topadi. Kim uni Oydinlik kiritaylik hozir teltomoshabinlarga. Hozir Oydinlik ham kiritamizsizni, bitta o'g'lingiz bor, Ro'zi Muhammad degan. Ko'rib o'tiribdi ekan. Bilaman, ko'rib o'tirganini. Chet elda hozir safarda edi, o'sha o'sha yerdan turib ko'rib o'tirishibdi ekan. Yozib yuborishdan hozir ko'rsatdim bularga. O'zbekiston davlat konservatoriyasida birgalikda o'qiganmiz, juda ham yaqin qalin do'st bo'lganmiz. Va savolim shuki, Ro'zi Muhammadni ham ijodi juda ham chiroyli ketayotgan edi. O'ziga yarasha juda ham chiroyli ovozi bor edi. Nega ijod qilmayapti? Ro'zi Muhammad, nega ijod qilmayapsiz? Ijod qilyapti. Uni orasida o'sha haligi ukasi bilan birga biznes ochishgan, kompaniya ochgan, o'sha tadbirkorlik kompaniyasini ochishgan, bu yoqda ham, bu yoqda ham. O'shani birga yuritishyapti. Ukasi aka yordamingiz kerak deb hozir shu kunlarda chaqirib olgan, shuning uchun o'sha kompaniyaning ishlari bilan band, lekin har kuni telefonda gaplashsa aytyaptiki, ijoddan qolib ketyapman, men tezroq borishim kerak edi shoshib. Qoyil, qoyil. Ana o'sha narsa bo'lsa, demak tashlamaydi san'atni. Demak o'sha o'zida intilish bor, o'zida. Endi bu bilan haligi yigit kishiga 40 hunar oz deganlardek, hozir masalan yaxshi ijod qilib, yaxshi kliplar, yaxshi aranjirovkalar, yaxshi narsalar yozish uchun albatta mablag' kerak bo'ladi. Shuning uchun o'sha ijodga mablag' ishlash ovorasida. Harakatni yaxshiroq qiling, Ro'z Muhammad. Albatta sizdan zo'r ijodlar kutamiz, chunki juda ham chiroyli san'at bordi va san'atga chanqoq yigitlardan biri edida. Sarvarbek ham shunaqa, shunday aytardi, unisi ham shunaqa. Mana u ham ko'rib o'tiribdi, ikkalasi birga hozir. Akasini aytib, ukasini aytmasan xafa bo'lib qolasan. Aka-uka. Ha, biz ham ko'p ijodkorlar hozir o'sha o'zlarini birga hammasi yaxshi ijod qilish uchun ozgina shu mablag' ishlash bilan, biznes bilan, kompaniya ishi bilan ovora. Omadlarni bersin. Yigitlar juda ajoyib yigitlar, odobi ham, axloqi ham juda joyida bo'lgan yigitlar. Ilohim omadini bersin. Sobir aka, mana yangi chiqib kelayotgan ijodkorlar haqida ham ozgina gaplashaylik. Mana bari xolasiz, xolamasiz ko'zingiz tushadi, quloqingizga chalinadi kuylar. Yuragingiz jizlayotgan bir ijodkorlar bormi yoshlarning orasida? Kimga bunday ijodini kuzatyapsiz? Yoshlarning orasida men juda ko'p kuzataman, to'g'ri aytasiz. Kuzatmayman, ko'rmayman desa noto'g'ri narsa bo'ladi u narsa. Har bir ijodkor yoshmi, kattami, bir-biridan ilhomlanib, bir-biridan zavqlanib, bir-birini ko'rib, haligi
gül güldan rang oladi deydi, shunaqa bo'lish kerak. Shular ko'rib turgan ijodlarimni orasida, albatta yoshlarimiz orasida juda yaxshi talantlar ham ko'p. Lekin ularning orasida o'sha haligi millatimizga, mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan bachkanaliklar, qiliqlar, har xil sahna madaniyati yoki qo'shiq aytish madaniyati yoki qo'shiq aytish etki estetikasi bor-da. Qonun qoidasi bor. Mana bular konservatoriyada o'qigan bilishadi. O'sha musiqa maktabidan boshlab o'rta bilim yurtida ham, konservatoriyada ham, oliygohlarda shuni o'rgatadi. Bo'g'in ajratishlar, so'zlarni to'g'ri ajratishlar, ta'kidlarni to'g'ri bo'lishlar, nutqda ham bor bu, diktsiya deymiz, ya'ni nutq madaniyatida ham bor, qo'shiqchilikda ham bor. Hattoki so'zlarni yaxshi bilmay, talaffuzlarni yaxshi qilmasdan haligi millatimizga, davlatimizga mana shu butun boshlik o'zbek milliy estrada san'atini, klassik san'atini shunga dog' tushirayotganlarni ko'rsam, sal xafa bo'laman. Oldin yaxshilab o'rganish kerak-da bu narsani ustozlardan ta'lim olib. Mana qarang, charxlanish kerak. Konservatoriyani bitirgan qiz misol to'xtovsiz ijod qilmayapti. Nimaga sabab bilasizmi? O'qigan odamda bilim bo'lishligi, haligi bilim borligi uchun hamma narsani aytishga, ijro qilishga qo'rqadi. Xato qilib qo'yamanmi yoki bo'lmasam bir haligi o'zimni reytingimga minus ish qilib qo'yamanmi deb o'sha haligi musiqiy savodi bularni doimiy palaparchi ijod qilishdan to'xtatib turadi. Ha, shu yo'sinda o'zimni ham masalan har kuni yangi qo'shiq qila olishimiz mumkin. Har kuni bular ham qila oladi. Chunki konservatoriyani bitirgan bolalarda juda ham anaqa kuchli bo'ladi-da baribir. Lekin ularni qaytarib turgan, to'xta, yaxshilab o'yla, yaxshilab ayt, to'xta, buni hali chiqarmay tur, yana ozgina anaqa qilishing kerak degan narsa bilim qaytarib turadi-da. Shuning uchun haligi tushunib ijro qilish ham ba'zan qiyin bo'ladi. Tushunmasdan ijro qilish, tushunmasdan ketaveradi, ba'zan o'sha tavakkalchilik bilan tanilib qolib, omadi kelib qoladi. Omadi kelib qolib turib, keyin endi uni o'rganish kerak-da. Mana omad keldi. Endi ustozning etagini ushlab, ustozlardan o'rganish kerak. O'shnaqalarga masalan endi ukalarimiz, singillarimiz, do'stlarimiz, birodarlarimiz. Endi bittasini ayting endi Sobir aka. Hech kimimiz mukammal emasmiz, lekin har doim o'rganib o'tuvchi zotmiz. Yaxshi ustozlarning etagini tutib, milliy yo'ldamisiz, estrada yo'lidamisiz, ijro qilishni yaxshiroq o'rganishimiz kerak va ustozlarni hurmat qilib, ulardan ko'p qancha ko'p o'rgansak shuncha yaxshi. Chunki ijro qilayotganimizda sahnada biz o'zimiz uchun emas, biz orqamizda shu millatimiz, davlatimiz, xalqimiz turibdi-da. Xalqimiz unaqangi darajada bachkani emas. Unaqangi darajada saviyasiz emas-da. Xalqimiz ilmli, ziyoli, zo'r bir ajoyib xalqimiz bor-da. Endi albatta orasida bo'ladi, kamchiligi bor. Biri qosh, biri ko'zda san'atkorlarni ko'ngli nozik bo'ladi. Birlarini aytib, birlarini aytmasam, biri do'stim, biri ukam, biri shogirdim. Shuning uchun xafa bo'lib qolishmasin. Ular ko'pchilik, yaxshi ijro qiladiganlar juda ko'p. Lekin orasida masalan aytdim, hali yaxshi ish bor joyida bir kamchiliklar bo'ladi. Masalan, bo'ladi. Ko'rmaksiz bo'lmaydi deyshadi. Ha, shunaqa bo'ladi. Ularga ham aytdik, maslahatimizni aytdik. Yaxshi ustozning etagini tutib, o'sha adabiyotdan, ona tilidan, musiqiy saboqlarni yana ham yaxshiroq qilsa, o'zlariga yaxshi, lekin ular tanilib qolgan bo'lishi ham mumkin. Taniqliklarni ichida ham bor-da, chunki o'sha sal haligi xatoliklarga yo'l qo'yadiganlarimiz, o'zimiz ham xatolikka yo'l qo'yamiz. To'g'ri. Uni masalan o'zimiz ham ustozlardan so'rab, bilib o'rganib turishimiz mumkin. Shuning uchun bu san'at shunaqangi nozik narsa, qancha o'rganib, qancha ortidan izlansiz, shuncha shakar shikolat chiqib kelaveradi. Omon bo'ling, har doimgidek. Demak, juda ham bir chiroyli javob berdilar, hech kimni ko'nglini xafa qilmasdan. Bu to'g'ri narsa, to'g'ri aytdingiz. Hozir haqiqatan biron bir san'atkor tanlasangiz, sizga yaqin bo'lgan, sizning yoningizda yurgan shogirdlaringiz menchi deydi, yuzingizga aytmasa. Ichida xafa bo'lib qolishadi. Mana aytmadim, meni xafa yomon ko'rib qolishadi. Keyin yomon palonchi, pistonchi yomon deyish ham oson, lekin u ham o'ziga yarasha harakat qilyapti-da endi. Lekin aybini aytmasangiz o'shunda qolib ketadi. Aytsangiz xafa bo'lib qoladi. Shuning uchun dilini og'ritmagan holda hammamiz ham xatoga yo'l qo'yamiz, lekin bularni to'g'rilashimiz kerak degan ma'noda ana qildik. Hammamiz o'zimizni o'zimiz va boshqalarni ham ogohlantirdik. O'sha endi aytmaymiz, nima deydi o'shancha ko'ngillaringni xotirjam qiling. Hammalaringni yaxshi aytasiz, faqat ustozlar yetaydi o'shinglar deydi. Ha, o'rganing. Qisqa o'rganib qo'yganda. Ha, nima deydi?
beshikdan to qabrgacha ilm o deydi-ku. Xuddi shunaqa. O'shancha qaysi yoshga kirgan, qaysi yo'nalishda san'at yo'lida ketayotgan bo'lsang, baribir ustoz ko'rish kerak ular. Yo'nalish olish uchun qandaydir kamchiliklarda ustoz ma'rifatida ozgina xatolik yo'l qo'ydingiz, ha, xatolik. Bunaqasiga aytganingda yoki bunaqasiga olib borganingda yoki she'rlarda mana bu joyda xatolik qilsang, so'zlar bir-biriga ozgina to'g'ri kelmay qoldi. Bunaqasiga yozganingda qofiya to'g'riki 6 bo'g'inli bo'lib turib, keyin qo'shiqqa tushardi dedi. Mana kitoblarni o'qiydigan bo'lsangiz, buyuk allomalarimizda ham Ahrorjon, Zahiraxon, Mashrabbek rosa olim odamdan ham bir narsa so'rasangiz, bilmadim-a. Men ham hali o'rganishim kerak-a. To'g'ri, o'rganish. Degan iboralarni o'qib men hayron qolamanda, haligi olim odam o'zi juda ham lekin shunaqa bir kamtar savol bersa, shular javob berishdan qo'rqib, javobgarchiligi bor buni deb mas'uliyatsiz. Javobga bo'lgan shubhasi agar ko'proq bo'lsa, shunaqa deyshadi. Ha, shuning uchun haligi inson umrini oxirigacha o'rganib o'tuvchi zotda, shuning uchun qancha o'rgansak shuncha kam. Xo'p, endi hozir biz har doimgidanda xushyormiz, chunki O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan san'atkor, artist, mana ustozimiz Sobirjon Mo'minov bilan xushyor tortib olib boryapmiz efirlar. Bu haqiqatdan Sobir aka siz kelganingizga bizni ham qanaqadir ozgina bir hayajon bosdi, ozgina bir nima deydi, salomatingiz bor baribir. Bugun boshqachamiz efirda, hammamiz boshqachamiz. Keyin yana bir narsaga e'tibor beryapsizmi? Bugun ustoz boshqachalar. Boshqacha gapiryaptilar, qanaqadir. O'zlari ham boshqacha bo'lib keldilar. Menimcha kecha xizmat yaxshi bo'lgan. Kayfiyatlar a'lo bo'lib kelgan. Yo, bilasizlar, boya aytdim, ertalab ko'rsatuvlar bu butun dunyo ko'ryapti desek mubolag'a bo'lmaydi-da hozir. Hamma bu zo'r TV'ni hozir umuman televideniyalarimizni ko'pini butun dunyo bo'ylab hamma yoqda ko'rishyapti. Ko'rishadi. Ertalab sahar turib, choy ichib, oynayi jahonda bir narsa eshitaman yo nimadir ko'raman deb o'tirsa, chiqib xomrayib o'tirib, xush kelibsiz, rahmat, mana bunaqami deb savol bersangiz, ha, yo'q deb o'tirsa. Endi shuning uchun muxlislarimizga chiroyli kayfiyat ulash uchun har qanday vaziyatda ham, har qanday holatda bo'lishimizdan qat'iy nazar, yaxshi chiroyli kayfiyatda ularga energiya berishga harakat. Lekin to'g'ri, hali suhbat qurayotgan jarayonimizda menga yozdi ijtimoiy tarmoqda, nimaga dedi, boshlanishida mashrabsiz latifalar aytardingiz, kuldirardingiz, Sobirga kelganiga jim bo'lib qolish qo'rqayapsizmi? Unaqa emas, hurmat saqlashni bilish kerak, hali gaplamish. Demakki, biz o'zimizga nimandir olyapmiz, ustoz san'atkorlar. Bu aytilgan gaplar. O'sha uchun men jim o'tirib eshityapman. Nima? Eshitishni ham yaxshi ko'raman. Eshitish eng birinchi oliy san'at hisoblanadi. Avval hamma eshitadi, keyin o'rganganini namoyish etadi. Shuning uchun eshitish bu eng zo'r narsa. Hamza, shunday deb qo'y. Men quloqsiz bola emasman, eshitaman dedi. Yo'q, men ham eshitaman. Endi men haligi Sobir akani yaqindan bilgan inson sifatida aytaman. Sobir aka ovqat qilishga ham usta, mehmon kutishga ham usta, shu dasturxonlari shunaqa bir chiroyli, shunaqa bir nima did bilan shunaqa bir dasturxonni bezatib, shunaqa mehmon kutadilar. Maza qilasiz. Davrlarda o'tirsangiz, suhbatlarga maza. Hozir hali ham endi trenerda bo'lganlar uchun hali ham hali chegaradan chiqmayaptilar, lekin latifaga ham juda ustalar o'zlari, juda qiziq voqealarni juda aytib beradi, mazza qilib o'tirardik davrlarda. Keyingi kelishingizga oshqozonimiz deyman. Oshxonamizda chiroyli bitta taom pishirib berasiz. Bo'ldi, oshxonamizda eng zo'r osh. Bo'ldi. Ana haqiqatdan. Muxlislar eshitdi, aytilgan gap otilgan. O'q azizlar keyingi kelishlariga ustoz xudo xolisi qo'l bola osh qilib beradilar. Azizlar, haqiqatdan bugun ko'rsatuvimiz boshqacha bo'ldi. Sobirjon Mo'minov bu kichik san'atkor emas, juda katta san'atkor. Ochiqini aytish kerak, Sobir akam bilan birga san'atni boshlagan juda ko'pchilik o'sha yarim yo'lda qolib ketdi qanchasi, lekin Sobir aka hali ham xalqimizni e'zozida, hurmatida, e'tirofida. Perevalda deysizmi? Nima deydi, ko'p yil davomida adashmasam bir 6 oy AQShda bo'lyapsiz, 6 oy O'zbekistonda bo'lyapsiz, lekin shunday bo'lsa ham xalqimizni qalbidasiz, yuragidasiz, hali uzoq, hech qanaqa uzoqlashganingiz yo'q. Bugun ham mana san'atingizdan qanchalab odamlar bahramand bo'lishdi, yayrashdi, yashnashdi, kimdir yoshligini esladi, kimdir o'zini to'yini esladi, Sobir aka kelgan bizni to'yimizga o'tkazib bergandi mana. Navbat O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Sobirjon Mo'minovga. Sobiringlar. Bo'lmasam sensizligimdan degan qo'shiqni ijro. Qani ket. Sensiz tonglarim otmas, hech
hijronga kuchim yetmas sensizligimdan yolg'izligimdan sen bor sen tufayli majnuning bo'lay layli bu hayot zerikarli sensizligimdan tinglagin dilbar so'zim chiroying qumsar ko'zim ko'nglim yaqin u o'zim olisligimdan vasling hayoldan ketmas sensiz tonglarim otmas hijronga kuchim yetmas sensizligimdan yolg'izligimdan vasling hayoldan ketmas sensiz tonglarim otmas hijronga kuchim yetmas sensizligimdan yolg'izligimdan sensizlar sen bir chashma men bunda suvga tashna sahroda ko'ngli g'ashman holsizligimdan qololmayman sira hayqirolmayman sira umsizligimdan yo borolmayman sira yo qololmayman sira hayqirolmayman sira umsizligimdan vasling hayoldan ketmas sensiz tonglarim otmas hijronga kuchim yetmas sensizligimdan yolg'iz ketmas sensiz tonglarim otmas hijronga kuchim yetmas sensizligimdan yolg'izligimdan